El ichra ey hasud, seni qildi haq zalil. Kim nohaq elga zid seni, u haq mo'g'ul baxil. Kamol et kasbki olam uyidin, senga past o'lmag'ay g'amnoq chiqmoq, jahondin notamom o'tmak beayni, erur hammomdin nopok chiqmoq. Kimki o'zlik imoratin buzdi, bo'ldi naqd fano aning muzdi. Ul imoratin buzmayin solik, bo'la olmas bu naqdga molik. Ilmdan kasb qilki sut ermas, charx mushkullarini hal qilmoq. Lekin ul ilm dog'i naf etmas, bilibon bo'lmasa amal qilmoq. Yuqori o'ltirur kim tilasa, kishilikdan aniqroq bilgil, o'ltirur safda yuqorilikdan, o'ltirur safda yaxshiroq bilgil. Muruvvat barcha bermakdur, yemak yo'q. Huruvvat barcha qilmoqdir, demak yo'q. Kishini aybin yuziga qilma izhor, taallum ayla o'z aybingni zinhor. Yetarchu rizqing agar xoradir va gar yoqut, o'zingga yuklama anduh tog'ing istab qut.